albatta yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etgan ma'qul. Aks holda ularni egri yo'llarga boshlovchilar topilib qoladi. Bugungi kunda kibermakonda jinoyat sodir etish, demak, e'tibor beramiz, global tus olib ulgurdi. Boshqa davlatda turib chet mamlakat fuqarosini aldash, o'ziga tegishli plastik kartadan pul yechib olish yoki saytlarni buzib kirish, virusni dasturlar tarqatish kabi holatlar avj olib bormoqda. Mutaxassislarning ma'lumotiga ko'ra, aholi orasida kiber jinoyatchilikka qarshi olib borilayotgan profilaktik tadbirlarga qaramasdan, bunday jinoyatdan jabrlanayotganlar soni ortib bormoqda. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi hududida respublika miqyosida eng ko'p tarqalgan jinoyatlardan biri bu phishing jinoyati hisoblanadi. Ya'ni sizning plastik kartangiz 30 sekund ichida bloklanishi mumkin degan xabarni aytadi sizga. Bunday holatda tabiiyki har qanday plastik egasi sarosimaga tushadi. Bu holatda u firibgar undan talab qiladiki, ya'ni siz agar plastik kartangiz kodini, ya'ni 4 ta raqamli maxfiy kodni aytsangiz, biz sizni ya'ni plastik kartangiz kodlanishini oldini olishimiz mumkin deydi. O'zini bank xodimligini ekanligini aytadi. Shundan so'ng har qanday sarosimaga tushgan fuqaro beixtiyor buni aytib qo'yishi mumkin va siz bu kodni aytgan paytingizdan boshlab sizning kartangiz jinoyatchining ixtiyoriga o'tadi va bu xohlagan vaqtda sizga sizning mablag'ingizni o'zining plastik kartasiga surib olishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha, kibermakonda sodir etilayotgan bunday qilmishlar, ya'ni kiber jinoyatlar kun sayin avj olishi bilan birga uning turlari ham ko'payib bormoqda. Bir necha ma'lumot bo'lib fuqaroni telefon raqamiga kelgan SMS xabardomadagi kod raqamlarini kiber firibgar o'zlashtirib, kerak bo'lsa, uni bank plastik kartasidagi mablag'larni yechib olgandan keyin, uni nomiga onlayn mikroqarz olib, uni o'zlashtirish, tarantaroj qilish holatlari ham keng kuzatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, odamlar ishonchli deb qaraydigan savdo platformalaridan kiber firibgarlar o'z nafslari yo'lida qoyil maqom tarzda foydalanishmoqda. Ular platformaga asosan uy-joy anjomlari, turli xildagi maishiy texnika vositalarini sotish yoki sotib olish maqsadida joylashtirib, o'z g'arazli maqsadlarini amalga oshiradi. Masalan, ular bolalar aravachasini sotib olaman deb maqsadda yoki o'zidagi bolalar aravachasini arzon narxda yoki bir yaxshi narxga taklif qilib sotmoqchi bo'ladi. Shu holatda uni masofadan turib jabrlanuvchi mablag'ini o'zlashtirish maqsadida bo'lgan firibgar, men sizni aravachangizni sotib olaman, eshingizga palon taksi boradi yoki telefoningizga kod boradi, shu 6 ta raqamli kod, shu raqamni aytasiz, sizni kartangizga pul tushadi. Shu ma'noda har xil aldov yo'llari bilan ularni egaligidagi bank plastik kartasidagi mablag'larni qo'lga kiritishga urinadi. Bu holatda fuqarolar shuni anglab yetish kerakki, hech qachon bironta mulkni OLX platformasidan sotib olgandan keyin qo'liga o'sha tovarni ushlab ko'rmaguncha, qo'liga mulk yetib kelmaguncha mablag' o'tkazmasin. Bundan tashqari, eng xatarlisi kibermakonda odamning shani va qadr-qimmatini kamsitib, ularga zo'ravonlik bilan tahdid qilish holatlari ko'paymoqda. Ya'ni, messenjerlar orqali yuborilgan yoki sahifalarga joylangan fuqarolarning fotosuratlarini olib, undan o'z nafslari yo'lida foydalanmoqda. Adabiyotlarda mutaxassislarda kiber to'lamachilik deb nomlangan, ya'ni bizda Jinoyat kodeksining 165-moddasida to'lamachilik moddasi nazarda turgan holatlar ham kuzatilyapti. Qanaqa holatlar? Masalan, shaxsni fotosuratini qayta ishlanib yoki unga har xil axloq odobsiz yoki axloqsiz suratlarni joylashtirib, unda u suratlarni internet ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish bilan tahdid qilib, tarqatmaslik evaziga ulardan katta miqdordagi yoki pul mablag'larini talab qilish, ya'ni to'lamachilik holatlari. Ichki ishlar vazirligi ogohlantiradi. Hurmatli fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanganingizda va telefon raqamingizga kelayotgan turli ko'rinishdagi xabarlarni ko'rganingizda javob berishga shoshilmang. Avval uning xavfli yoki xavfsizligini tekshirishdan erinmang. Unutmang, kiber firibgar biz o'ylagandan ancha uddaburon. Maqsuda Shirinboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.